Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Dasturimizni ajoyib yangilik bilan boshlaymiz. Taniqli aktrisa Sug'diyona Azimova turmushga chiqdi va hozirda turmush o'rtog'i bilan birgalikda umra safarini amalga oshirmoqda. Bu haqda u o'z Instagram sahifasiga joylagan foto suratlar orqali xabar berdi. Keyinchalik umra safarida nima uchun bezanib yurgani haqida ham video joylab, yangi kelinchakman, men bezanib yurishim kerak deya aytib o'tgan Sug'diyona Azimova. Sug'diyona Azimova turmush o'rtog'i bilan tushgan fotosuratni Instagram sahifasiga joyladi, lekin turmush o'rtog'ining yuzini berkitib qo'ygan. Shuningdek, Sug'diyona Azimova ro'molga kirgani haqida muxlislariga ishora bergan. Sababi u Instagram sahifasida barcha ro'molsiz tushgan fotosuratlarni o'chirib tashlagan. Ma'lumot uchun, Sug'diyona Azimova 1987-yilda Jizzax viloyatida tavallud topgan. U oilasida eng kenja farzand bo'lib, uning 3 akasi va 2 opasi bor. Sug'diyona Azimovaning asl kasbi stilist, ya'ni pardozchi hisoblanadi. Garchi u aktrisalik bo'yicha saboq olmagan bo'lsa-da, qiziqishi orqali san'at sohasiga kirib kelgan. U dastlab bir necha kliplarda ishtirok etgan va shu orqali ko'pchilikning e'tiboriga tushgan. Keyinchalik Sug'diyona Qaysarginam, Yo'qotilgan jannat, Nafrat va Enagalar kabi filmlardagi obrazlari orqali xalqimizga tanilgan. Biz esa Sug'diyona Azimovaga chin dilimizdan baxt tilab qolamiz. Shirindan shakar farzandlarning ota-onalari bo'lishiga tilakdoshmiz. Kanalimizni kuzating va Yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.